Odam kelib dunyoga, qachon ketarin bilmas, uchib ketsa ham oyga, xaridordan qochib bo'lmas. Qashshoq bo'lsang xohi boy, uying bo'lsa ham saroy, qancha qilma dodu voy, ajal odam tanlamas. Dunyoni o'tar debon ko'ngilda qilsang ishing, qancha urinma bekor, taqdiriga o'tmas tishing. Baland tog'larda dacha, qo'riqlasa seni ilonlar, ajaling kelgan bo'lsa, asrolmaydi hatto millionlar. Manman degan odamlar o'tdi ketdi qaydalar? Temir bo'lsang bolg'a bor, xamirday qilib maydalar. Dunyoning rohatini kimlar davron surmagan? Taxt Sulaymon payg'ambar yerning ostin o'ylagan, g'azal yozsa Alisher, hatto bulbul sayragan. Shulardan ayting kim qoldi ajalning o'qi tegmagan? Ikki qo'shni, biri bo'lib boy, o'z qo'shnisin sotibdi. Bu ham yetmay ul sho'llikka g'iybat toshlar otibdi. Qo'shni jim javob bermas, der faqat savolim bor. Zo'r bo'lsang qabrga bor, sendan ham zo'rlar yotibdi. Biz Muhammad ummati. Otamiz Odam ato, yoshman hali zo'rman deb ko'p qilib qo'ymang xato. Duo qiling nasib qilsin o'ranib ketmoq mato. Kimlargadir nasib qilmas tobutda ketmoq hatto. Ota-ona yo'qlamayin, ketganda to'karsiz yosh, tiriklikda ikki kulsha olib kelmagan bag'ri tosh, bugun esa ehsonlarda qozonlarda to'la osh, na kerakdir na darkor, bugun qabri qo'ygan tosh. Olganingizda yangi moshin, mingizmaysiz nochor inson. Nahot o'shal insondan afzal sizga shu salon, kun kelib chirib ketar o'sha salon bir zamon. Inson qalbi bitmas yara, uni etmang hech vayron. Yo'l chetida bir momo tursa moshin to'xtamas, ikki qadam narida bitta go'zal tursa bas. Turna qator moshinlar go'zalni olmoqqa shay, momo tik turgan zamonda onajon men qanday yashay? O'tar dunyo, ketar dunyo, o'tar necha asrlar, bir kun kelib tuproq bo'lar poydevorsiz qasrlar. Ko'proq qiling yaxshilik, unutmas sizni yillar, unutmaydi hattoki bu tog'u qir adirlar.